assalomu alaykum hurmatli dasturchilar bu video videodarsda sizlar bilan uh, Guess number degan o'yinni yana davom ettiramiz oldingi -e video darsidan farqi shuki unda foydalanuvchi kompyuter hosil qilgan sonni topishga harakat qilsa bunda foydalanuvchi o'ylagan sonni kompyuter topish kerak mana shuni programmasini biz tuzishimiz kerak bo'ladi ya'ni uni ko'rinishi qanday bo'ladi misol uchun 100 gacha bo'lgan sonni biz o'ylaymiz biron bir son misol uchun ellik 50 sonini o'yladim endi kompyuter shu sonni topish kerak faqat unga har gal biza aytishimiz kerak u bergan variant kattami kichkinami yoki tengmi shuni biz bildirib turishimiz kerak shunda kompyuter o'zi o'sha songa yaqinlashib yaqinlashib oxir topish kerak masalan 50 sonini biz o'yladik kompyuter 16 sonini variant sifatida berdi 16 soni 50 dan kichkina bo'lgani uchun ya'ni agar ya'ni katta bo'ladigan bo'lsa k kichkina bo'ladigan bo'lsa s teng bo'ladigan t ni biz yozishimiz kerak 16 olti soni kichkina s ni beramiz endi yani 75 besh soni berdi bu katta k deb beramiz bu kichkina 70 soni katta mana borgan sari yaqinlashib yaqinlashib boradi 26 olti soni bu kichik Xo'p, 42 ikki soni bu ham kichkina ellik soni katta ellik soni ham katta qirq uch kichkina qirq besh kichkina ellik katta 48 sakkiz kichkina qirq kichkina ellik katta va ellik mana oxiri topdi mana teng shu bilan o'n beshta urinishlarda o'n beshta urinishda ya'ni yuzta variant ichida o'n beshta urinishda biz o'ylagan sonni topdi xuddi shu programmani hozir qilishimiz kerak bo'ladi e, agarda o'zinglar qilolsanlar videoni to'xtatib o'zinglar harakat qilinglar keyin videoni davom ettirib solishtirib ko'rasizlar oldingi darsda biza random degan kutubxonadan foydalangan edik bu gal ham xuddi shu sondan foydalanamiz birinchi chegarani belgilab olamiz chegara deylik bir bilan yuzgacha oldingali bizar bir yuz sonlarni ishlatdik endi biza o'zgaruvchidan foydalanamiz boshi bir deymiz oxiri yuz deymiz va son generatsiya qiladi kompyuter son generatsiya qilishi kerak uning uchun biza rendom rend initdan foydalanamiz endi bir bilan yuzni o'rniga biz boshi va oxiri deb beramiz negaki biza hozir buni o'zgartiramiz ya'ni u o'zgaruvchi hisoblanadi har gal o'zgarib o'zgarib turadi shuning uchun uni o'zgaruvchiga solib ishlatdik endi bir bilan yuzdan bir bilan yuzni orasida ixtiyoriy bitta sonni kompyuter hosil qiladi keyingi qadam foydalanuvchidan so'rash kerak bo'ladi mana shu son foydalanuvchi o'ylagan sondan kichkinami kattami yoki tengmi ya'ni mana bu xabarni foydalanuvchidan so'rash kerak bo'ladi mana shu xabarni chiqarish kerak bo'ladi mana shuni hozir biz ko'chirib olamiz va foydalanuvchidan javob kutamiz foydalanuvchi e, yozish kerak bo'ladi aynan shu c si, ki k s yoki bo'lmasam t harfidan bittasini e, yozish kerak bo'ladi mana bizada yetmish besh soni debma aynan o'zgaruvchi nom bilan biza beramiz chunki har gal o'zgaradi son ya'ni kompyuter hosil qilgan sonni biza beramiz mana shu son tengmi kattami Yani teng bo'lsa tni yozsin katta bo'lsa kni yozsin kichkina bo'lsa s ni s ni yozsin bu foydalanuvchiga ko'rsatma desa ham bo'ladi shuni ko'rib bitta harfni yozish kerak bo'ladi hop foydalanuvchi yozdi katta kichkina yoki bo'l tengligini harflar orqali bildirdi endi biza uni tekshiramiz agar javob t bo'lsa ya'ni teng bo'ladigan bo'lsa bo'ldi unda topdim degan xabar chiqsin hop aks holdachi aks holda ya'ni bizada uchta variant bor t k s k bo'ladigan bo'lsa ya'ni katta ya'ni kompyuter bizga taklif qilgan son biz o'ylagan sondan katta bo'ladigan bo'lsa uni yaqinlashtirish uchun biza mana bu oxirgi chegarani kichraytirishimiz kerak agarda u kichkina bo'ladigan bo'lsa bosh chegarasini kattalashtirishimiz kerak toki biz o'ylagan songa yaqinlashib yaqinlashib ketaveradi ya'ni mana bu diapazon kichrayib ketadi misol uchun birdan yuzgacha bo'lsa keyingi gal birdan ellikgacha bo'ladi keyingi gal o'ttizdan elligacha bo'ladi ya'ni o'ttizdan elligacha variantlar soni yigirmata mana shu variantlar soni kamayib kamayib oxiri topadigan darajaga yetadi ya'ni bitta variant qoladi shu bitta variant topadi yoki bitta variantga yetguncha topib qo'yadi mana endi agar k bo'ladigan bo'lsa biz nima qilamiz oxirgi chegarani biza kamaytirishimiz kerak qaysi songa ayni mana bu son kiritilgan bo'lsa mana kompyuter mana shu sonni bizga taklif qildi bu soni biz o'ylagan sondan katta ya'ni misol uchun yetmish besh bo'ladigan bo'lsa biz ellikni o'ylagandik yetmish besh ellikdan kattami endi oxirgi chegara sifatida yuz edi bizendi yetmish besh yetmish beshga emas yetmish to'rtga kichraytirishimiz kerak chunki yetmish besh o'zi kirmasligi aniq bo'ldi yetmish to'rtga kamaytirishimiz kerak ya'ni sondan ayiramiz birni shunda oxirgi chegarasi kichrayadi va xuddi shunaqa endi agarda javob c bo'ladigan' bo'lsa ya'ni kichkina bo'ladigan bo'lsa endi bu yog'ini o'zinglar tushungan bo'lsanglar kerak videoni to'xtatib endi bu qismini o'zinglar yozinglar videoni to'xtatib o'zinglar yozishga harakat qilinglar man davom ettiraman endi kichkina bo'ladigan bo'lsa biza bosh chegarasini o'zgartirishimiz kerak mana boshini songa birdan ayirmaymiz birni qo'shamiz chunki masalan o'n olti kichkina ellikdan endi unga keyingilar o'n oltini o'zini ham bermasligi kerak o'n oltida kichkina bo'lgan sonni ham bermasligi kerak buning uchun biza boshiga o'n yettini kiritishimiz kerak o'n yetti bo'lgandan keyin o'n yetti bilan mana shu oxirigacha bo'lgan sonni taklif qiladi shuning uchun biza birni qo'shib qo'yamiz ana o'sha o'n yettini bildiradi birni qo'shib qo'yamiz bo'ldi endi bu bittada chiqib ketadi ya'ni bir marta so'raydi chiqib ketadi biza uni siklga kiritishimiz kerak biza hozir for bilan foydalanib turamiz lekin while o'tgandan keyin while bilan o'zinglar qilasizlar hop siklni doim takrorlanadigan amallarni biza topib olishimiz kerak bu qaysi biri har gal kompyuter bizaga son taklif qilgani uchun biza mana bu amal ya'ni mana shu amal son taklif qiladi har gal u o'sha sonni o'zgartirib o'zgartirib taklif qiladi mana bu ham takrorlanishga kirib ketadi mana shu joydan boshlab biza uh, for operatorni yozamiz hop bunga range beramiz va shartli ravishda biza buni bir million deb beramiz ya'ni to'xtamas degan xayol bilan tasavvur bilan bir million beramiz mana endi bu cheksiz aylanadi endi birma bir o'qiymiz birinchi kirgan paytda boshi birga teng oxiri yuzga teng bo'ladi birdan yuzgacha ixtiyoriy sonni generatsiya qiladi keyin foydalanuvchidan so'raydi bu son siz o'ylagan sondan kichkina ham tengmi degan savol bilan murojaat qiladi ha teng desa topdim degan xabar chiqadi va sikldan chiqib ketish uchun biza braykka yozamiz bo'ldi chiqib ketadi ho'p keyingi holatda agargina kichkina bo'ladigan bo'lsa biza oxirini kamaytiramiz katta bo'ladigan bo'lsa agar kichkina bo'ladigan bo'lsa unda boshini ko'paytiramiz toki biza o'ylagan songa yaqinlashib yaqinlashib borish kerak shu bilan e, javobda urinishlar sonini ham biza kiritib qo'yamiz hozir -e, urinishlar hozir -e mana shuni o'zini bitta ishga tushirib ko'raylik keyin urinishlar sonini qilamiz mana deylik e, birdan yuzgacha bo'lgan son biza o'ylaymiz masalan yigirma sonini o'yladim yetti soni yigirmadan kichkina ellik to'rt soni katta o'n sakkiz so soni kichkina qirq yetti soni katta yigirma soni bu teng mana bir pasda o'sha sonni mana topdi kompyuter faqatgina biz aytib tursak bo'ldi katta kichkina tengligini aytib tursak bo'ldi endi urinishlar sonini yozishimiz uchun videoni to'xtatib o'zinlar yozishga harakat qilinglar man davom ettiraman hop counter 0. counter degan o'zgarishi uchini bizar oldingi darsda ishlatganmiz buni bilasizlar har gal sikl aylangan paytda o'sha koterni bittaga biz oshirib qo'yamiz bu counter mana bu pastda bo'lishi kerak emas mana yani ifdan keyin oxirida oh, mana bu joyda bo'lishi kerak ya, emas bittaga adashib qoladi aynan ifdan oldin bo'lishi kerak bu endi mana bu joyga hozir f string ishlatamiz urinishlar soni deymiz va aynan shu counter o'zgaruvchisini kiritib qo'yamiz yana bitta ishga tushiramiz deylik o'ttiz sonini o'yladim sakson to'rt soni katta bir kichkina Xo'p, bu ham katta bu ham kichkina bu ham katta 28 kichkina, 30 dan kichkina 30, mana teng mana yettita urinishda kompyuter topib oldi ho'p bu video darsimiz agar tushunarli bo'lgan bo'lsa video darsi tugatgandan keyin o'zinlar qaramasdan tushunib yozishga harakat qilinglar keyingi darsda ko'rishguncha ha, sog' bo'ling salomat bo'ling